Assalomu alaykum. Bugun Qo'qon universiteti Andijon filialida Navoiy ensiklopediyasining taqdimot marosimi hamda Navoiyxonlik kechasi bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirga O'zbekiston Respublikasi Fanlar akademiyasi va O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi hamda respublikamizning nufuzli oliy ta'lim muassasalaridan taniqli tilshunos va adabiyotshunos olimlari tashrif buyurdilar. Tadbirdan so'ng esa mehmonlarimiz bilan universitetimizning barcha o'quv va amaliyot bazalariga ekskursiya tashkil qilindi. Jarayonni birgalikda kuzatamiz. Yurtimizni kelajagiga va aynan shunday bir universitetlarning yuzaga kelayotgani orqali 3-Renessans to'g'risida biz gapira boshladik.